Opa, sizni sog'indik. Yaxshi keldinglarmi? Sizlarni shunaqa sog'inib o'tiruvdim. Bilasiz, ish, uy, ish, uy, uyga borsangiz bola chaqa, erga qara. Bormisizlar? Yaxshimisan? Sen yaxshimisan? Tuzukmisizlar? Mana keldik sizni ko'rgani. Opam, o'zimman. Nechun opanglarni yo'qlab qolibsizlar? Onamdan keyin ancha sizga suyanib qolganmiz. Sizni ko'rsam onamni ko'rgandek bo'laman-ku. Shunga vaqt topishimiz bilan yugurib kelaveramiz oldingizga. Olinglar, yeb turinglar, mana shuni choy olib keling. Uf, nimaga keldi ekan bular o'zi? Hoynahoy pul so'rab kelgan bo'lsa kerak-da. Yaxshiyam kelibsizlar. Sizlarni sog'inib o'tiruvdim. Opa, choyingizni qo'ying. Ha. Sizda gapim bor. Gapim emas. Opa, yengilligim bor. Mani tabriklang, lavozimim oshdi, opa. Voy. Voy, o'zimni singlim. Voy, tabriklayman, lavozimim oshdimi? Ha, sizga aytolmayaptim. Voy, o'zimni singlim, mani tabriklayman. Oyligim ko'tarildi. Voy, yaxshi bo'pti-yu. Sizga syurprizim bor, opa. Syurpriz mangami? Tadam! Mangami? Mashina oldim, opa. Manga mashina oldingmi? Opa, o'zi bu hamma narsani onamga qilishim kerak edi. Lekin siz ona o'rnidasiz-u, opa. Hammasi sizga. Keyin yana sizga bitta syurprizim bor. Qanaqa syurpriz ekan? Keyingi haftaga Umraga tayyorgarlik ko'ravering. Birga boramiz, Voy, opa. Umraga boramizmi? Uchalamiz ketamiz ham Umraga. Opa, Dinarani ham sizga sovg'asi bor. Nima sovg'a ekan? Ber. Opajonim, mana sizga ham hayitga ataganim bor edi. Voy singlim, baraka Shukurlaringizga topinglar. taqib yuring, opam. Voy, muncha chiroyli bu Dinar. Shunaqasidan Voy, xohlagandingiz-ku. singillarim, boringlarga shukur. Xudo xohlasa, endi Umraga borar ekanmiz-da. Inshaalloh. Singillarim, rahmat sizlarga. Mani uyaltirdinglar. Eh, dunyo, dunyo, shu qadar sanga ko'ngil qo'yibmanki, ostonamga jigarlarim mani xursand qilish uchun kelishibdi. Mandan pul so'rab, yordam so'rab kelibdi deb o'ylayman. Lekin vaholanki man ularga jonimni bersam arziydigan jigarlarim bor ekan. Mol dunyo odamni ko'zini ko'r qilib qo'yar ekan.